aka. Siz uchun borib bonusda mana ko'ngildan, yuragidan, sizdan bir chiqib yapti aka. Yapdi. Ey joni sog' bo'lsin. Mana bonus aka sizga. O'zbekistoningizni ko'rib olsin. Bo'ldi. Videoni ko'rdinglar Toshkentdan ham, Farg'onadan ham kelgan reys bugun. Odam juda ko'p mana ko'rayotganmiz. 10 vaqtcha ko'p odam kelgan. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan har doimda Hayotbek Ahmedov. Akibgalar, xudo xolosa, inshaalloh bugun 5-may sizlar uchun O'zbekim 24 avtokassasining spiskalari bilan tanishtirib o'taman. Agar kimda-kim kirdi-chiqit qilmoqchi bo'lsa, videoni boshlatib o'tmoqchiman. Kirdi-chiqit qilmoqchi bo'lganlar uchun bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Shu ko'rib turganlardek, O'shga arzon spiskamiz bor. Hamda akukalarimiz 23 ming rubldan hozirgi paytda yozib beryapmiz. Eng balanddan 23 ming rubl. Xo'p, agalar 100 dollar narximiz ko'rib turganlardek 6881 rublda tashkil qilyapti ekan bugungi 5-mayda chiqqan sena 100 dollarlikka. Unda bismillahirrohmanirrohim deb boshladim. O'zbekiston havolarini o'qib beraman. Birinchi uchurda keyingi videoyimiz kimda-kim ko'rayotgan bo'lsa, Sankt-Peterburgni ham o'qib berdim. Mexanda arzon biletlarni spiskasini o'qidim. Unda bismillahirrohmanirrohim deb ketdi agalar. O'zbekiston havolari Damadet va Terimizga 32 ga 8 bagajda ko'rib turganlardek 7-maydan 28-mayga bo'lgan sena 17200 rubl ekan. Narxlar oshyapti agalar. Dollar tushyapti lekin narxlar oshyapti. Xo'p. 1-iyundan 29-iyunga bo'lgan sena 12200 dan 14200 17200 gacha bo'layotgan senamiz. Xo'p, aka-ukalarim Damadedo Urganch, uzr so'rayman, mana ko'rib turganlarda Damadedo Urganch 23 ga 5 bagaj O'zbekiston havoyollar 6-maydan 30-maygacha bo'lgan sena akalarim 15000 rubldan 17200 rublgacha ekan. Hamda iyun oyini ham chiqqan 11000 rubldan 15000 rublgacha ekan iyun oyini ham akalarim. Damadedo Nukus akalar Damadedo Nukus 6-maydan 31-maygacha 6-maydan 31-maygacha akalarim ko'rib turganlardek Nukusniki 12600 dan 15000 rublgacha ekan. 3-iyundan 28-iyungacha bo'lgan 11000 rubldan ekan akalarim. Buni bagajchi 23 ga 5 ko'rib turganlardek bemalol onlayn bilet olsanglar bo'ladi. Faqatgina 8963 760 va 0707 ni WhatsApp orqali olsanglar bo'ladi akalarim. O'shga vodiylar akalarim, O'shga uchmoqchi bo'lsa 13 ming rubldan biletlar bor ekan. 9-dan 29-maygacha 23 ga 10 bagaj akalarim, bu ham juda ham zo'r vodiyga arzon bilet degan akalarim. Andijon, Namangan, Farg'onali akalar bo'lsa bemalol tushish mumkin. Damadedo Buxoro, O'zbekiston havo yo'llari 23 ga 5 bagaj 6-maydan 31-maygacha bo'lgan sena 15000 rubldan 17200 rublgacha ekan. Ko'rib turganlarda hamda iyun oyiga akalarim 2-dan 14-iyungacha 11000 dan 15000 rublgacha chiqyapti ekan. Shu ko'rib turganlarda hamda Navoiyga akalar O'zbekiston havo yo'llari faqat o'qiyotganlarim O'zbekiston havo yo'llari. Akalar Navoiyga 23 ga 5 bagaj May oyiga 11-18 25-mayga 15000 rubl. 1-iyunni 29-iyungacha ko'rib turganlarda uchadigan kunlari 11000 dan 15000 rublgacha ekan. Bagaj 23 ga 5. Metro Begavaya hamda Metro Shulkskiy bizning filiallar oldindan aytib o'tay yana. Damadedo va Qarshi akalarim, ming bor uzr so'rayman tez gapirayotganim uchun. Damadedo va Qarshi 23 ga 5. 9-16, 23 hamda 30-mayga 15000 dan 17200 rublgacha ekan. İyun oyiga 6, 13, 20, 27-iyunga 11000 dan 12600 rublgacha ekan. 23 ga 5 bagaj O'zbekiston havo yo'llari. Damadedo Samarqand O'zbekiston havo yo'llari 23 ga 5 bagajli bilan 10-maydan 31-maygacha 17200 dan akalarim 17200 dan 19500 rublgacha bo'lgan sena. Hamda iyun oyiga akalarim 11000 dan boshlab 17200 gacha bo'lgan senamiz turibdi-kan. Biletlar sotuvda. Hozirda o'zi telefon qilib olsanglar bo'laveradi. Xo'p, arzon bilet chiqibdi mana O'shga uchmoqchi bo'lgan ukalarimiz 9-mayda o'ziga 15 ga 5 bagajligi 11000 rubl. Hali o'qiganim 23 ga 10 bagajligi edi. Ko'rgan bo'lsanglar, bagaj ozroq olar bo'lsa 15 ga 5 mana 11000 rublga turibdi. Xudo xolasin. Namangan O'zbekiston havo yo'llari 6-maydan 30-maygacha
15 mingdan 19500 rublgacha. İyun oyiga 1-may 1-iyundan 29-iyungacha 11 mingdan 15 ming rublgacha turibdi-kan, ko'rib turganlardek tabloga ham chiqarib qo'ydim. Bemalol sotib bo'lsanglar bo'ladi akalarim. 23 ga 5 Farg'onaga 7-maydan 31-maygacha 15 ming rubldan 19600 rublgacha. İyun oyi 2-iyundan 21-iyungacha 11 mingdan 15 ming rublgacha turibdi-kan narxlar akalarim. Hamda Andijon, Andijon akalar 7-maydan 28-maygacha 17200 dan 22900 rublgacha ekan. İyun oyiga 11-dan 29-iyungacha 12200 dan bu bagajı bor. 32 ga 8 bagaj ko'rib turganlarda Andijonga. Toshkent akalar may oyiga 5-dan 31-maygacha narxi 17200 rubl ekan. Fupon 17200 rubl, 32 8 bagaj. O'qiyotganlarim O'zbekiston havoyollari yana ham arzonlari bor. Ko'rayotgan videoyingizdan keyin chiqib kanalga kirsanglar, arzon spiskani ham o'qigan bo'laman albatta. Agar kino shu videoni ko'ryapsizmi, znachni o'qigan bo'lishim shart, chunki qo'ygan bo'laman. İyun oyiga 32 8 Damadet va Toshkent 12200 dan 14 17200 rublgacha ekan. İyun oyiga akalar O'zbekiston havoyollari ko'rib turganlardek shu tablodagi spiskalarni chiqarib ham aytib ham ko'rsatib berdim, harakat qildim. Aka-ukalar, agarda sizlarga ishonchli aviakassa istayotgan bo'lsa, onlayn bilet olmoqchi bo'lgan bo'lsa, bo'ladiganlar bo'lsa, to'g'rog'i shu ko'rib turgan raqamlarga 8963 761 0707 orqali telefon qilsangiz, bitta telefonga xudo xolisa chiroyli qilib siz xohlagan kunga biletingizni yozib berish harakat qilamiz. Agarda sizga bu seynalar ustrayt qilmasa, qimmatli qilayotgan bo'lsa, albatta so'rasangiz, sizga arzonroq seyna, arzonroq qilib berish harakat qilamiz, chunki bagaji har xil. Bagaji ko'p, reys bor, Azimut, Redwings, O'zbekiston havoyollari, Qonorshart aviakompaniyalari, seynalari hammasidek har xil bo'ladi. Xo'p, aka-ukalar, bugungi videoyimiz shu bilan tugadi. Inshaalloh akalarim sizlarga qanaqadir shu video orqali foydamiz tegganimiz juda ham xursandmiz. Iltimos qilaman aka-ukalar, albatta bitta like bosib, partajga qilib qo'yasizlar, do'stlaringizga jo'natib qo'ysangizlar, juda ham zo'r ish oladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, musofir turgan aka-ukalarim. Sizlar bilan har doimda Hayotbek Ahmedov bo'ldi. Inshaalloh keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Sog' bo'linglar.